Zio Music.com takdim eder. Bye.
Assalomu alaykum azizlarim, Alloh kayfiyat hamroh bo'lsin. Zilo va tabriknoma agentligi barcha insonlarni xursand qilishda davom etamiz. Hozirgi manzilimiz oxirgi mahallasi. Bugun o'zlarining shukrona kunlarini shunotgan yana bir jannatim mehribonim onamiz Mahbubonamizga tug'ilgan kunlar bilan albatta o'kishim jiyanlari, musofir yurtdagi aziz jiyanlar ehtiyot ekamiz va albatta qolgan barcha jiyanlari nomlaridan shu bilan birgalikda musofir yurtdagi kiyovlar nomlaridan ham alohida tabriklaymiz. Biz bilan birga bo'ling. Ketdik. Agar oh chekar bo'lsa, ming o'rgilib poyga o'z umrini chimdilab menga umr berganim deya. Assalomu alaykum, qadri baland otajonlarim. Assalomu alaykum, mehrdaryo onajonlarim. Assalomu alaykum, qora ko'zli opalarim, singillarim. Mana shoh-shodon shirin to'y, asal to'y ukajonlarim. Barchangizga alo kayfiyat, xayrli kech tilagan holatda Zilo va tabriknoma agentligi yana bir qarolicha onamizni, ya'niki Mahbuba onamizni tabriklash uchun kelgan ekanmiz. Marhamat, qarolicha onamizni yaqinroqga chorlamoqchiman. Assalomu alaykum. Avvalambor bizangirizni shukr etoki astag'firlamon tabrik bukunam. Sog'u salomat. Hamma va xushu xursand bo'lsin. Bedarlu beg'am bo'lsin. Bugun men xohlaymki dar hayotingizdagi tom Saraki oyle tomba fakat kuda tomdu o güçle ham hengi rıza koya bu ile şey dedi megardim. Medeniyet bir modarcın az nomi kim var onda? از جان داماتم هم سخت سلامت سری بچه هم با بیار بای اختیار جان جیانم هم سخت سلامت گرده این جیانم میخواهم همشون اخداشون مل شده گردن الهیم حضوری پرزنداشون بینن اکا هم آیتی هم هم یکاشون وقتی من با همه وقت سخت سلامت گردن شما هم آمدگیاتون به حرمت کرده رحمتی کلان نگم همه کن با Ne asalım, şekerim, ne vatip sindim. Lay ömrümüzde. Yaşkınlarımızda boş mu birsin? Aynalayayım beni. Bir Uzbekçe kapırsam olmalı mı? Şekerim yüzlerge kirsin.
لای یوزلرگه کرگنده بزر 200 که کرگنه سلرگه همین رحمت که گلر بیچه رحمت شکرم رحمت ایمان شکری ایزن عمرلر ازاق بلسند ایمان البته کنیز دیک بگیم میسیزنم برچه جیالر ایز مسافر ارتگی جیان اینگیز اختیار کم نامردن و قلگیم برچه جیالر ایز قلگیم برچه اول ازور اینگیز نامردن البته چین قلمدن تبریکلش چون کلدم ساق و سلامت همیشه یخش کنلرن کرو بیورینده شبلن برگلکتا مسافر ارتگی کیاو اینگیز نامردن خم الاخدن تبریکلاب قویب من اشو تورت مصر شیرمنم اینان اینگه اولو من اشو اینستان آمدادن باشلم آخشمان سیزو چون رحمت بسیم تورلی تشفیشلردن چلغب ارتنب کنگلینگیز توقلسم مایلم سیزنه یوانیزده تروب من براز تورتنب آنا قچوخلسم مایلم سیزنه اوزمنا اویلب من قدرینگیز بلمای نمدن غمگینسیز دردینگیز بلمای بگیون qarshingizda jimgina uyalib turmay ona quchoqlasam maylimi sizni dilingiz og'irtib qilmadik parvo sizga sog'inchlarni ko'ribmiz arabo o'ksik qalbingizga bo'larmi davo ona quchoqlasam maylimi sizni kutdingiz bormadim sizni kuydirib yuribman dagohida o'zimni o'ylab aslida deydilar ona jannati Ona quchoqlasam maylimi sizni? Boqaman juda ham mungli ko'zingiz, bildim baxt ekan ona o'zingiz. Xatolarni bilar ekan farzand har bir o'g'il qiz. Ona quchoqlasam maylimi sizni? Kel bolam, deysizu ko'zingizda yosh. Men ham yig'lab olay, yetarmikan bardosh. Erib ketarmikan shu dilimdagi tosh. Uyalib bir so'zni aytdim ona quchoqlasam maylimi sizni deya mashq yo'lzonlardan o'tdim sog'u salomatlikda eson omonlikda qaytib kelishlarini chin dildan so'rayman sizga bo'lgan mehrlarim muhabbatlarim doimo mana shunday sadoqatlari hech kimga bo'lmagan eng chinakamiga vafo aynan mana shu insonga bo'lishini allohimdan tilab qolaman shu bilan birgalikda albatta Barcha jigarlaringiz nomlaridan ham chin qalbdan tabriklab, mana shu yerda turgan gullarni siz mehribonimizga taqdim etamiz. Voyiga og'izdan gulchambar sochib Qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman Hayotidan yangi sahifa ochib Onamni eng baxtli ayol qilaman Quvonch elchilari turar yo'l poylab Yuragim tubiga mehrini joylab Hammadan ham ko'proq asrab avaylab Onamni
bu salomat bo'lingizda. Men mana shu mehribon aziz insonim. Sizga albatta takliflarga binoan opalar uchun bir chiroyli she'r o'qishimni iltimos qildilar. Bu she'rim hech kimga o'xshamagan, hali hech kim eshitmagan she'r bo'ladi. Aynan siz uchun. Opalar ichida eng mehnatkashi. Kim haqqini yesa ham kelmaydi g'ashi. Kulib turgan doim birday ich tishi. Beyozorim, mehribonim opam bor meni. Boshingizga tushgan onam savdolari sinab ko'rdi sizni hayot g'avolari. Shunda ham sabr qilgan mehribon nurim meni shunday beg'ubor opam bor. Mehnat bilan chiniqqanim, g'ayratligim, mehrligim. Xush suradim, xush zabonim meni shunday opam bordir. Onamning ro'molini bir o'rang deyman. Adashganday bo'lib bolam deng deyman. Sizni ko'rsam agar yayrab ketaman. Meni shunday beg'ubor opam bor. Hidlaringiz tuysam jannat iforligim. Ota-onam ko'zi bor mehribonligim. Ikki dunyo alishmayman dilozorligim. Mani shunday xush surat opam bor. Dardi ichida jim kulib turgan, boshqalarga ozori yetmagan mehnatlaridan sira tin olmagan meni shunday beg'ubor farishtam bor. Yodgor deyman, yagonam deyman. Ayting sizni ona deyman. Opajon, keling sizni bir qattiq bag'rimga bosayman. Meni shunday mehri daryo, mehri bulog' opam bor. Oh,
salomat Sog'i salomat bo'ling-da, siz uchun sog'ilarimiz davom etadi. Navbatdagi sog'imiz. Aynan bugun o'zlarining shukrona kunlari. 50 yoshlarni qarshi olgan mehribonimiz, Mahmudona jonimiz, umringiz uzoq bo'lsin. Alloh sizga uzoq umr bersin. Bu umrdan faqat baxtiyorlik sizni hech qachon tark etmasin. Jasmiya degan qizimiz ham bor ekanlar. Assalomu alaykum. Onajon, men jumoya tarashini to'g'ri tabrik qilaman. Ilohim sarbadarayet, baxtim oxon bech vaqt kasallanishave. Bijonam rahidir va prigishim va ana qolgan kadikishim Manzura qani? Manzura davom etamiz. Manzura. Assalomu alaykum, mehmonlar, xushomadem badargoy bijonam. Oy jannat gulam bijonam, ilohim sog'sola shave, sog'salomat garde, baxtim on va farzandotom va hech vaqt kasal nabine, tamam vaqt yosh xushurim, do'strush da garde bijonam. Shmo ba hamma niyatoy nag'zan. İlahi mahpüştü şmon, şmon mon, huzurat ona binem, huzurim ona şmon binem, can, çok salamat gardı. Assalamu alaikum, cigaroyi azizim, mehribonakum, bana imruz, ammon ba malum şuda istedaz ki, zondruzi, khuhari, azizam, mahbubu şuda istedaz, man, azami kursa, istifoda burda, khuharam ba umri daroz, رزقی فراز، سیاد سلامتی، همه و خوش خورسان گشتنش می خواهم. خوهر عزیزم حضوری بیوراش بینه ایلوی، حضوری دخترکوش بینه، همه و سوق سلامت کرده، عمره خوش دراز شوه، رزقه خوش فراز شوه. در وقتی هم مومو سوق سلامت کرده، هم یکو تنخشو مده. Tabrik bu kimin? Ona gen tabrik okunan saat bedel. Ona can saat da duruyor. Merhaba. Ona can saat sola şave huzuri avay. Mevar otun abine iloyi. Soku salomat garde hamava. خاله جانی خوشوری اکی زیبایم با یک باز آدرستون که تبریک میکنیم از نامی هم موتو بخو باشم ایز گفرین الوی نیبره لرنگز زرن کرین همشه دماغ چاپلی کسیم ساخ سلامت کن اوینه کنیم
nibirleriniz vaktiga sog' salomat yuring. Allohim sizlarga kirin. Rahmat deman, sog' salomat. Ezgu niyatlarimiz barchasi ijobat bo'lsin. Amaki, siz majburiy ijroga ishlamaysizmi? Nimaga hammani majburlaysiz? Gapir deb. Jiyanlarim gapir. Gapiryaptilar-ku. Ya hamma qolgan gaplari dillarida qolyapti. Hamma ham hayajondan aytolmaydi-da yaxshi ko'rishini. Bugungi mana shunday shukrona kunlar muborak bo'lsin demak. Kelik mana shu mehribon aziz insonim, onajonim bilan birgalikda bitta hammamiz oilaviy esdalik rasmga tushsak, undan keyin esa chiroyli qo'shiqlar onajonimiz uchun yangrasa. Marhamat. Baxtu davlat boshimdagi toj kuy alanga yangrar dilroch Baxtu davlat boshimdagi toj kuy alanga yangrar dilroch Farishtadek yoyib qirq quloch davralarda o'ynasin onam Farishtadek yoyib qirq quloch davralarda onam bolam debon bolar fidoyi orzularing bokir samovi bolam debon bolar fidoyi orzularing bokir samovi yorug' yuzligim go'zallarali davralarda o'ynasin onam yorug' yuzligim yaxshi kunlarda yorug' yuzlarimiz
همیشه زیبا تبریک نامه اگر بگیرم یا رسم گیست همیشه سیزنی یخشه کنگر این گیزده زاقا بخیر مرتده یخشه کنگر بگیرم